seleksiyalarım yaxşı oldu. Aynen siz oynayan çizgide konkurensiya yana ham kuchli. Buni his qilib turgan bo'lsangiz kerak siz ham. Avvalambor konkurensiya bor joyda o'z ishi bo'ladi deydi-ku. Agar konkurensiya bo'lmasa odam pasayish bo'ladi. Xudoga shukr, shu konkurensiya bo'lganiga shukr. Shunga qarab intilamiz oldinga. Shu bo'lgani yaxshi. Konkurensiya bo'lsa, sportni O'zbekistonga tushishga ham harakat qilamiz. Bu yil navbahorda oldiga chempionlik vazifasi qo'yilyapti-ku. Bunga imkoniyat qanday deb o'ylaysiz? Endi hamma komandaning o'ziga yarasha chempionlikka nimasi bo'ladi, zadachasi bo'ladi. Endi bizga ham shunaqa zadacha qo'yishgan. Xudo xolisa harakat qilamiz, jamoamiz bilan hammamiz mehnat qilamiz. Treningovkalarda, hamma joy o'yinlarda ham birgalikda bo'lib, xudo xolisa chempionlik qo'lga kiritishga nasib qilsa harakat qilamiz, xudo xolisa. Jamoaga yangi taklif etilgan futbolchilar jamoaga kirishib keta oldi deb o'ylaysizmi? Jamoaga yangi kelgan futbolchilar kirishib ketdi, xudo xolisa yanada birgalashib, do'stlashib ketsak, uyog'i yaxshi bo'lib ketadi. Ular kirishib ketdi deb hisoblayman, xudo xolisa.